Xitoyning Amerikadagi elchixonasining 7-yanvar Twitterda uchur yollab, Uyg'ur ayollarining endi bola tug'ish mashinasi emasligi, Uyg'ur nuposining ko'payishining azayishi, Uyg'ur elida terrorlikning azayishiga turtki bo'lganligini ilgari surishi qattiq ayblashga uchirdi. Xitoy elchixonasi bu uchurni Xitoy hukumatining 7-yanvar e'lon qilingan Xinjiangning nupus taraqqiyoti haqidagi bir dokladini ham bahrlash munosabati bilan yo'llagan. Lekin Twitterdagi inkoslarda Xitoy elchixonasining uchuri Uyg'ur ayollarini majburiy tug'mas qilib, Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik ilib berilganligini e'tirof qilganlik deb ayblangan. Xitoy elchixonasining uchurida Xitoy hukumatining Uyg'ur elidagi nupus siyosiy axilinib, tadqiqot natijalaridan oshqonlikni yo'qotish jarayonida Xinjiangdagi Uyg'ur ayollarining ideyasi ozod qilinganligi, jinsiy barobarlik, sog'lom tug'ish olg'a surilib, ular bola tug'ish mashinasi bo'lishdan xoli bo'lganligi, ularning o'ziga bo'lgan ishonchi texnik oshqonligi va mustaqil bo'lganligi ta'kidlangan. Angliyaning donliq kiyim-kechak markasi Mark Spencer Uyg'ur rayonidagi majburiy emgakka chetishliq paxta mahsulotlarini boyqut qilishni tashabbus qilish harakatiga ovoz qo'shib, qizg'in olqishga erishdi. Texnik yaxshi paxta harakati o'tgan yili mart oyida qul emgakki sababidan Uyg'ur elining paxtalari bilan munosabatini uzganligini jakarlagandan keyin Mark Spencer mo yuqorqi organ tasdiqlamagan paxtalarni kirgizishni to'xtatgan. Biroq u shuning bilan qolmay, o'zlarga o'xshash boshqa xalqaroliq markalarning mo bu harakatga ovoz qo'shishni qo'lga keltirish uchun harakat qiladiganligini bildirgan va bu haqda 300 dan ortiq kishilik huquq organi o'rtaq e'lon qilgan Uyg'ur majburiy emgakini oyoqlashtirish tashabbusnomasiga qo'l qo'ygan. Yarshari siyosat markazining yaqinqi bir dokladida 2018-yildagi sonliq ma'lumotlarga asosan 1.5 milliondan ortiq Uyg'urning paxta etizlarida majburiy emgakka solinganligi o'tir qo'yilgan. Turkiyada faoliyat olib berayotgan Sharqi Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati boshchiligidagi bir hay'at 8-yanvar Turkiya Buyuk Millat Majlisi raisi Mustafa Shentopapandi bilan ko'rishgan bo'lib, Xalqaro Sharqi Turkiston tashkilotlar birligining raisi Hidoyatulloh Og'izxon apandi munolani bildirdi. Suhbat jarayonida Turkiya Xitoy orasidagi jinoyatchilarni qaytarish kelishimnomasining imzolanishi haqidagi xabarlar Turkiyada va dunyoning har qaysi joylarida yashayotgan Sharqi Turkistonliklar orasida qattiq andisha paydo qilganligi, bu kelishimnomaning mayli siyosiy nuqtadan bo'lsin, mayli ruhiy jihatdan bo'lsin, Sharqi Turkiston xalqiga og'ir ziyon olib keladiganligi hamda Sharqi Turkiston da'vosining ojizlashishiga sabab bo'ladiganligi eskartilib, Buyuk Millat Majlisi raisi hurmatli Mustafa Shentop apandimdan mazkur kelishim nomining Millat Majlisi tarafidan rad qilinishi, ovozga qo'yilmasligi yoki to'xtatib qo'yilishi jiddiy talab qilindi. Suhbat jarayonida yana Turkiyada yashayotgan Sharqi Turkistonliklarni xotirjam qilish, ular ustidagi ruhiy, ijtimoiy va iqtisodiy bismlarni ozaytish, biz aro ishonch va bexatarlik tuyg'usini oshirish uchun Turkiyada yashayotgan barliq Sharqi Turkistonliklarga shartsiz istisnosiy nupus berilishi talab qilindi. Shuning bilan birga Turkiya Jumhuriyati nuposiga ega turuqliq Xitoyning Sharqi Turkistondagi to'plama lagerlarida yetayotgan ayol qarindoshlarimizdan qutqizilib, Turkiyaga ilib kelinishi talab qilindi hamda Tailand, Hindonoziya va boshqa davlatlarda tutib turilayotgan Sharqi Turkistonliklarning omonligidan ansirayotganligimiz va ularni qutqizish uchun jiddiy harakat qilinish kerakligi talab qilindi. Braziliyaning biologiyalik davolash markazi Botondan keyingi bosqichlik tadqiqotda Xitoy Sinovac shirkati tadqiq qilib yasab chiqqan Wuhan virusi vaksinasi CoronaVac'ning 78% unumli ekanligi va kasallikning og'irlashishining oldini oladiganligini aytildi. Sinovac'ning ishlab chiqarish va tadqiqot hamrohi Botondan Braziliyada vaksinani jiddiy ahvolda ishlatish uchun nazorat organi Avensaga tafsili natijaning avatilganligini e'lon qildi. Vaksinani sotib olgan davlatlar orasida Turkiyada sinoq qilib berilmoqda. Tunji turkumdagi 3 million vaksina 30 dekabr Turkiyaga yetib bordi. Bu vaksinaning kam deganda 14 kun sinoq qilinganligi, agar muvofiq deb qaralsa, jiddiy ishlatishni tasdiqlash orqali vaksina emlashdan boshlanganligi o'tir qo'yilgan. Turkiya bilan birga Braziliya, Hindonoziya, Singapur, Chili va Tailand qatorliq davlatlarda mo Xitoy vaksinasi sotib olgan.
Amerika Avan Palatasının reisi Pelosi baş ştab başlığı bilen Trump'nın yakınkı 12 gün içinde yadro hücumu kuzgaşka uğranışının aldan eliş üçün qandaq tedbirlerini kullanış doğrusunda söhbetleşkenlikini ilan kıldı. Amerika Avan Palatasının reisi Nancy Pelosi, President Donald Trump'nın ahirgi günlerde yadro hücumuğa uğranmaslık üçün baş ştab başlığı Mark Milley bilen görüşkenlikini haber kıldı. Demokratlar Partisi'nin əzası Pelosi, özünün ve Milley'nin 20 yanvar vəzifesinden ayrılğıca Trump'nın herkandaq hərbi düşmənlik payda kılışı, ya ki yadro korallarını itiş kodağa erişke karşı kullandığı tedbirlerini müzakir kılvatkanlıqını tılgaldı.